Tualetga do'ldirishsiz kiray, Kalboboni hurmati bor. Dada, uyingizga kirib chiqayin bo'lmasa. Jinni bu. Pulni ushlab turib, o'zim kirib chiqaman. E, qo'y, chidayman, onasini emsin. Alo, aya. Biza keldik Toshkentga. 20 ming dollarmi? Dadam chapkistasiga xavotir olmang. O'ldirding hammaga. Ay, dollaring borligini hamma bildi, o'zi dollar ko'rmagan. Bir sutka yotasizlarmi shunda? Ah, ertalab ishimiz bor. A, yaxshi, yotib olinglar unda. Isming nima sani? Holland. Hovli deydimi? Dada, cho'ntagingizda ikki pachka dollar borligini aytmaymi shunda? Hozir nima qilding o'zi? Aytmayapsanmi o'zi? Oh, боже, матушка. Nima qilyapti bu odam? Dadam uxlayaptilar. E, uxlasa shunaqa uxlaydimi? Uxlaganda ko'zini ochib yotadilar. Ha, bo'pti. Mana bu paketni oling. Hamma мусор larni tozalab, o'zinglar bilan olib chiqib ketinglar.